Qozog'istonlik 135 santimetrli yigit va nihoyat o'z juftini topdi va unga uylandi. Qozog'istonning Jarkentida yashovchi eng past bo'yli Ardak Bekshiyev 4 ta oliy ma'lumotga ega qizga uylandi. Ardakda tug'ilgandan buyon gipofizar nanizm, ya'ni unda bo'y va jismoniy rivojlanishni ortda qoldirgan gormonal muammo pakanalik mavjud. 42 yoshli Ardak Bekishevning bo'yi 135 cm bo'lib, uning rafiqasi Gavhar ismli ayolning bo'yi esa 130 cm, yoshi esa 40 ta. Ardak sevgilisi Gavharni ijtimoiy tarmoqdan topgan va uni bir ko'rishda sevib qolgan. Hozirda bu juftlik Jarkentda yashaydi. Ular katta to'yini kuzda o'tkazishni rejalashtirmoqda.